Shunga o'xshagan narsalar tabiiy jinsiy aloqa o'rnini bosa oladimi? Hozir bu haqida gaplashib o'tamiz. Qana bo'lmasa, boshladik. Yosh kelinlarda va homiladorlik davrida kun yaxshi namlanmaydi va buni hisobiga jins aloqa payti og'ri va noqulayliklar bo'ladi. Bunda sizlarga Soft Alloy lubrikantini tavsiya etaman. Buni tarkibiga kiruvchi maxsus o'simliklar ekstraktlari sizda tinchlantiruvchi, bakteriyatsid, yallig'lanishga qarshi, ya'ni shamollashga qarshi hamda og'riqsizlantirish xususiyatiga ega hisoblanadi. Hamda videlenie, ya'ni ajralmalarni kamaytirish xususiyatiga ega. Soft Alloy lubrikanti ayollarda aloqa payti, og'riqni, noqulaylikni va qo'rquvni oldini olishda ishlatiladi. Soft Alloy lubrikantini O'zbekistonda istalgan dorixonalardan topishingiz mumkin. Assalomu alaykum, sizlar bilan Kamina doktor Sabirov. Sizni vrachingiz endokrinolog, androlog, seksopatolog. Buni aytishdan oldin sizga savol. Mana shu videorolikni soat nechida ko'ryapsiz? Kommentariyaga javobingizni yozib qoldiring. Endi qarang, mana shunaqa narsalar tabiiy jins aloqa o'rnini bosa oladimi? Bunaqa narsalar hozir har turlari chiqib ketyapti. Silikonovi chiqib ketyapti, mana hozir ko'rdingiz, mexaniski chiqib ketyapti, telefonlarni ham qo'ysa bo'larkan. Bu masturbatsiya bilan bir xil, ya'ni 5 ga 1 bilan bir xil hisoblanadi va tabiiy jins aloqa o'rnini bosa olmaydi. Bilib qo'ying, bosa olmaydi tabiiy jins aloqa o'rnini. Shuning uchun maslahatim bunaqa narsalardan foydalanmang. Foydadan ko'ra zarari ko'p. Qanday zararlarga olib kelishi mumkin? Birinchi navbatda erta bo'shanish, jinsiy zaiflik, psixologik bunga o'rganib qolish, tabiiy jinsiy aloqa o'rnini ya'ni bosib qo'yish mumkin. Bu degani tabiiy jinsiy aloqa sizga yoqmay qolishi mumkin. Tabiiy jinsiy aloqa sizni yoqtirmay qolishi mumkin, yoqtirmay qolishingiz mumkin. Albatta, mana shu asoratlar juda ham xavfli. Yana bitta asorati bor, bu birinchi kecha kuni holatingiz turmay qolishi mumkin. Mana turib turadi, keldim deganda uxlab qoladi. Bunaqa holatlar juda ko'p. Bemorimizda shunaqa bo'lgan, 10 yillab masturbatsiya qilib kelgan, kuniga 1-2 martalab qilib kelgan, to'y bo'ldi, ololishmagan qizlik pardasini. Sababi bu turmaydi. Boradi, yotadi. Boradi, yotadi. Mana shu muammo bilan kelishdi, biz ko'rdik, u bilan ishladik, analizlarni ko'rdik, u bilan ishlab vaqt bilan buni asta-sekin to'g'riladik va mana hozirgacha bu tiklanish jarayonida ketyapti. Shuning uchun bunaqa narsalarni qilmaslikni maslahat beraman. Hech qachon bu tabiiy jins aloqa o'rnini bosa olmaydi. Bunga psixologik o'rganib qolasiz. Mana shunaqa narsalarni chiqazayotgan firmalar faqat pulingizni shilishni o'ylashadi. Faqat pul. Shuning uchun bu narsadan foydalanmang. Maslahat bermayman. Menimcha qisqa qilib, londa qilib tushuntirib o'tdim. Menimcha bundan keyin bunaqa narsalarni qiziqmaysiz degan umiddaman. Do'stlar, menga savol yo'llamoqchi bo'lsangiz, video tagida, opisaniyada va kommentariyada ssilka qoldirganman. O'tib, savol yo'llashingiz mumkin. Onlayn konsultatsiya ham qilamiz. Onlayn konsultatsiya uchun adminimga murojaat qiling. Ko'rigimga kelmoqchi bo'lsangiz, Xorazm viloyati Urganch shahrida Dildora Farm klinikasida ishlayman. Bemalol kelishingiz mumkin. Savollaringiz bo'lsa, kommentariyada ham yozib qoldiring. Albatta, javob berishga harakat qilamiz. Hammaga yotinga rahmat. Sog' bo'ling, salomat bo'ling.